Assalamu alaykum aziz kuzatuvchilar, mana Men o'zi odatlanganman, har bir shaharga borishdan oldin avvalambor o'sha shaharda joylashgan masjidlarni o'rganib chiqaman. Bu kelantanga kelguncha xuddi shu holat bo'ldi va masjidlar orasidan Masjid Muhammadiy degan masjid chiqdi va ikkilanmasdan sirozi shu qarorga keldimki, ya'ni boshqa masjidlardan oldin birinchi bo'lib shu masjidga kelishdi. Mana tepada Alloh Muhammad degan ismli yozilgan. Qaramiz. Ha. Chap tarafga yuriladigan bo'lsa bu tahoratxona. Tahoratxonada joylashgan. Chiroyli gullar ekib qo'yishgan. Mana bu yerda o'sha ya'ni to'g'riga yursangiz erkaklarniki, o'ngga yursangiz ayollarning namozxonasi, chapga yuradigan bo'lsangiz erkaklarning ya'ni tandaslilar ke bu erkaklar hojatxonasi, tandas vanita va ayollar hojatxonasi. Pijapat ofis, ya'ni bu imomlar o'tiradigan ofisning joylashish joylari haqida qisqacha ma'lumot berilgan ekan. Masjid juda ham chiroyli. Mana ko'rib turibsizlar. Mana bu joy, ya'ni chet eldan kelgan turistlarni, mehmonlarni registratsiya qilish joyi. Ya'ni shu bilan birgalikda bu yerda o'sha o'zlarini spetsialni ya'ni xalatlari bor. Ya'ni bu xalatni ya'ni ayrim holda ya'ni musulmon bo'lmaganlar ham kelishadi, ya'ni masjidni tomosha qilgani. O'sha paytlarda ya'ni bu xalatlarni berishadi. O'sha masjid ichiga nima deydi? Ochiq-sochiq kirish mumkin emas, ya'ni avratlar yopiq bo'lishi shart. Malayziyada masjidga turistlarni kirish shart shu. Sezotgan bo'lsanglar, ana arxitektura, ya'ni o'sha Angliya arxitekturasini namoyondasi deymizmi? Narsalar bir o'sha masjid qurilishida alohida o'rin tutgan. Mana masjid tepasida o'sha shtat gerbi. Kitoblar xohlagancha kitob muammo emas. Masjidda bosh kirish eshigiga Maşallah.
shunaqa masjidlarni qurganlardan ham, qurdirganlardan ham, mana shu joylarga kelib namoz o'qiganlardan ham Alloh taoloning o'zi rozi bo'lsin. Mashalloh. Mana bugun Muhammadiy masjidimiz ajoyib va chiroyli. Endi to'g'risini aytganda qaysi masjidga borishimizdan qat'iy nazar, hamma masjidning o'ziga yarasha go'zalligi va chiroyligi bor, o'ziga yarasha endi zamonaviy tilda aytganda dizayni bor. Ya'ni Malayziyada hech qaysi bir masjid bir-biriga o'xshagan emas. Ayniqsa o'sha turistlarni jalb qiladigan masjidlarning asosiy qismlari hammasi o'zgacha dizayn asosida qurilgan. Shu asosida aytishimiz mumkinki, Masjid Muhammadiy ham o'zgacha bir stilda chiroyli qurilgan. Har bir insonni, har bir musulmon kishini shunga o'xshagan masjidlarga kelishini, ziyorat qilishlarini va tomosha qilib chiroyli masjidlarni ko'rishlarini tavsiya qilardim. Sog' bo'linglar, bizni kuzatishda davom etinglar. Nima deydi? Like, kommentariya, shunga o'xshagan ma'lumotlarni qancha ko'p targ'ib qiladigan bo'lsak, qolgan tanish bilishlarimiz ham shunga o'xshagan informatsiyani ko'proq olishadi. Bizni kanalimizni qo'llab-quvvatlashda davom eting. Rahmat hammalaringizga, sog' bo'ling. E'tiborlarni jalb qilmoqchiman. Ya'ni e'tibor berayotgan bo'lsanglar, Qur'on kitoblari muammosiz. Ya'ni mana shu har bitta ustunning atrofida o'sha kitob javonlari joylashgan bo'lsa, kitob javonlarining hammasida Qur'on kitoblari mavjud. Mashalloh. Hammaga tavsiya qilgan bo'lardik. Arab tilini o'rganishdi va mana shu turgan shunga o'xshagan Qur'on kitoblarini hamma o'qishin. Masjid juda ham katta. Mashalloh. Siz o'tgan musulmon masjidi naqa yangi emas. Qurilganiga yaqin bo'lmagan, ancha oldin qurilgan masjid. Chunki bu yerdagi dizaynlarni eskirib qolgan dizaynligidan bilsa ham bo'ladi buni. Endi bir ajoyib narsa, ya'ni bu yerda ayollarning ham namoz o'qish joyi bor. Divan salat muslimat. Osh mana shu tarafda ayollar namoz o'qiydigan taraf hisoblanadi. Ya'ni erkaklarning alohida ishda o'qishadi. Endi e'tibor beradigan bo'lsangiz, masjidga kiradigan eshiklar rosa ko'p. Maqsad nima? Ya'ni odamlarning kirib chiqishiga nima deydi? Tirbandlik bo'lib qolish kerak emas-da. Bitta eshikdan hamma kirib chiqib, to'planib qolgandan ko'ra, o'sha eshiklarni ko'p qilganning hisobiga bitta o'sha tez-tez namozxonlarning kirib chiqib ketishiga yaxshi imkoniyat yaratilgan. Bu masjidning glavniy tarafi. Agar masjid to'lib, juma kunlari odam ko'p bo'ladi, bilasizlar. Agar masjid odamga to'lganda, mana chap tarafda o'sha ikkinchi namozxona bor, katta. Katta namozxona yana bor. Ya'ni bu kak dopolnitsiyna deydimi, o'zbek qo'shimcha namozxona. Namoz vaqtlari ana ertalab soat 8:15. Ana bir narsani suv sotadigan biznesmenlarimizga ko'rsatib o'tmoqchiman. To'g'ri berayotgan bo'lsangiz, suv turibdi. Mana ochiq oydin, ochiqqa qo'yib ketishgan. Ya'ni
Şa, narxini yozib qo'yishgan. 1 ringgit. Shu odamlar suvni o'zlarini xohishlari bilan olishadi. Va pul tashlaydigan joy bor. Mana mana shu pul tashlaydigan joy bor. Mana shu turibdi. Mana shu pul tashlab, ana suvni olib ketishadi. Mushuklarni hayoti ancha yaxshi Malayziyada. Ya'ni ularga hech kim tegmaydi. Bemalol o'zlari xohlaganda yashashadi. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, to'g'rimizda ya'ni van jinoza degan mashina turibdi. Bu mashina o'sha agar kimdir oilasida kimdir o'tib qoladigan bo'lsa, o'sha oila a'zolari kelib shu mashinani olib borib, ya'ni o'tib qolgan kishini shu mashina foydalangan holda ya'ni qabristonga olib borishi yoki janozani ishlarda foydalanish mumkin. Qisqacha masjidni ekskursiya qildik. Unda qolgan davom ettiramiz.